Assalamu alaikum, hurmatli o'quvchilar. Demak, bugungi darsimiz lagaj mehtinglamalarining ikkinchi qismi, ya'ni davomini ko'rish boshladik. Sizlarni o'tganda birinchi qismini ko'rdik, to'g'rimi? Ya'ni A, B va C tiplarini vazifa qilib bergandik. Bu safar demak, D tipidan boshlayapmiz. Xudo xolisi bugun tenglamalardan chiqib ketamiz, oxirgacha tugatib. Demak, D tipini birinchi savoliga e'tibor beringlar. Bu tanish holatda o'tgan darsda C tipga o'xshab ketadi. Xo'p, mana bu narsa to'r bilan X ni joylashtirish mumkinmi kelasan? Ya'ni o'zi aytdim o'sha o'tgan darsda, agar logaritmni ko'rsat biror bir sonni ko'rsatkichi logaritm tursa, joylashtirish xossasi juda ko'p qo'llaniladi deb o'rgandik. Xuddi o'sha qoidadan foydalanamiz. Alishtirsam agar x ning kvadrati logaritm to'r to'r barobar 25 ekan. Mana bu to'r to'r birga teng, bilasizlar bu narsani. Demak, x ning kvadrati teng 25 ga, x teng 5 ga, x teng minus 5 ga. Bo'ldimi? Plus minus 5 chiqadi. Aniqlanish sohani hisobga olamiz va uning uchun 5 degan javobni olamiz. Chunki minus 5 ko'rsatkichni manfiy qilib qo'yadi. Mumkin emas tushunarli. E'tiborli? Bo'ldi. Demak, har safar aytayapman, chiqqan javobga shoshilmaydi. Aniqlanish sohani hisobga olib ketaylik, tushunarli. Keyingi savol. 3-chi savol. 3-chi savolda asoslari teng. Tashlab yuborsam, mana bularni 3x tenglashtirib ishlasam bo'ladimi? Bo'lmaydi. Yo'q, bo'lmaydi. Chunki mana bu nima olish kerak uchun? Yashaydi, x kubi qilib yozolish kerak. Shundan tepasiga olish kerak. Ana o'shanda hamma ish yaxshi bo'ladi. Logaritm asosdagi 52 to'r minus x ning kubi barobar logaritm 2x ning kvadrati kubi. Tushunarli? Asos bir xilmi? Tenglama qoidasi ko'rib tashlab yuborib, xuddi ko'rsatkichiga o'xshab turib, ko'rsatkichlarni tenglashtiramiz, to'g'rimi? 52 to'r minus x ning kubi barobar x ning kubiga. Bu tarafga olib o'tsam 2x kub bo'ladimi? Bo'ladi. Teng 52 to'rga ham bo'ladi. 2 ga bo'lsam x ning kubi teng nechiga? 20. 7 ga nimani kubi 20? 3 ni. X teng 3 ning. 3 degan javobni oldik. 3 degan javob ko'rsatkichlarni hech qanday buzib qo'ymaydi, demak to'g'ridan-to'g'ri javob sifatida olsak bo'ladi. Tushunarli? Tushunarli. Savol yo'q, mana boshlar oson misollar. Ya'ni D tipchi qanaqadir bir alohida bir qonuniyati yo'q. O'zi qoidasiga qarasanglar yozib qo'yibdi. Mana bu oldidagi 3 ni darajaga olib chiqish qoidalariga to'g'ri keladi deb yozib qo'yibdi, shpargalka qilib sizlarga eslatma berib qo'yibdi. Bu narsani biz bundan qiyinlardan ko'rib o'tgan narsa, to'g'rimi? Murakkab holatlarda. Demak, kim shakl almashtirishga usta bo'lsa-chi, birinchi darslarimizda shakl almashtirish to'g'rilab olish usta bo'lsa, mavzu qiyin bo'lmaydi, nuqta qolmasin. Tushunarli? Nima qilsak bo'ladi mana bu holat? Variantinglar bor. Bo'lish qolsa bo'ladi, bo'lish bor. Ha, bo'lish qolsa bo'ladi. Xo'p, yaxshi. Keyin auditor L8 ham ayrish qolsa bo'ladi. Xo'p, bunday qilib olaylik. Mana buni hammasini bir xil asosli qolsa bo'ladi, 4 da ham 2 ga o'xshatsa bo'ladi, 9 3 ga o'xshatsa bo'ladi. 27 da ham 3 ga o'xshatsa bo'ladi, 8 ni 2 ga. Hammasi 3 2 ga o'xshaydimi, qaraydi? Shuna hech qanaqa qaraydi. 2 taqsim 3 ning umumiy kvadrati desam bo'ladimi? Mana x turib tashqari. Mana bu 2 ning kvadrati, 9 2 ning kvadrati, 3 kvadrat, to'g'rimi? Ikkita kvadrat tashqariga olib chiqsam, kvadrat qaytarib olib kirsam 4, olib kirsam 9 beradimi bizga? Beradi. To'g'rimi? Xo'p. Ko'paytirilgan. Mana bu narsa 3 ning kubi, 2 ning kubi, to'g'ri? Mana bu kublarni umumiy tashqariga olib chiqsam, 3 x minus 3 ni beradi. Rozimisizlar? O'sha kubi darajaga bitta bitta ko'paytiriladi. Shunaqa qoida bor-da. Mana bu nima qilsak bo'ladi? Kim aytadi? Topkangi 5 baho deydi. Xo'sh, ikkita gradiyentni yozib olamiz. Yo'q, yaxshi narsa. Sadda yozib olish. O'ylang. Bo'la qoling. Asos LG LG 10 mi? Bir xili. Tashlab yuborib yangi logaritmga o'tsam bo'ladimi? Ya'ni xossaga ko'ra logaritm mana bu 8 yangi logaritm asosi bo'ladi. Mana bu ko'rsatkich yangi logaritm uchun ko'rsatkich bo'ladi, to'g'rimi? Yetib oldingmi? Ya'ni shakl almashtirish qoidasi bor edi. Eslamaganlar uchun yozamiz, qarang, logaritm. A asosga ko'ra B ni logaritm, C asosli B, C asosli A deb olardi, esinglardami? Mana bu C lar bir xil bo'lib tashlab yuborib turib, yana bunga qaytib borish mumkin edi. Sen borishni o'rgangansan faqat, qaytishni ham o'rgangin endi. Tushunarli? Bo'ldi, mana shu qoidadan foydalandik aslida hozir biz. Hop, bundan ketdik. Ko'rinib turibdi-ku, bular yaxshi narsa keladi. Ikkilikka o'xshaydi o'zi. Bo'ldi, bundan muammo yo'q. Bu tarafga o'tamiz. Savol sizlarga. Ikkalasini umumiy qilib ko'paytirib olsam bo'ladimi hozir? Asoslari bir xil darajani qo'shib olsam bo'ladimi? Bir xil emas. Faqatgina kasrni o'girsam bo'ldi ekan, to'g'rimi? Savol. Mana buni o'girsam darajaga minus chiqadimi? Chiqadi.
3 taksim 2 derecede minus 2x kesirini aylantırsan derece minus bo'ladi. O'rganyapma, ko'rsatkichli tenglik mavzular, to'g'rimi? Ko'paytirilgan. 3 taksim 2 tashqarida 3 ta x minus 3 barobar. Mana bu narsa logaritm asosida 2 ning kubi 2 ning kvadratlari mana biri. Bilamizki kvadrat oldinga tushadi surat qismiga, bu ham oldinga tushadi faqat makhrajiga tushadi oldinga. Endi bu holatda umumiy qo'shib olsam bo'ladimi? Bo'ladi. Chunki bir xil asoslar. 3 taqsim 2 ni darajasi nima qilinadi hozir? Asos bir xil ko'paytirilsa daraja qo'shiladi. Qo'shsam minus 2 ga qo'shsam bo'ladi. Bitta x qoladimi? 3 ga kerak yo'q. Minus 3 tushunarli. Barobar. Mana bu 2 oldinga tushdi. 3 oldinga tushdi. Mana bu logaritm 2 2 qolib ketadimi? U nimaga teng? 1 ga teng. Yaxshi. Savol. Mana buni joyini alishtirsam nima bo'ladi? Minus chiqadi. 3 taqsim 2 darajada x minus 3 3 u 2 o'zi nega alishtirdik? O'xshatib olish. Asos bir xil qildik. Ko'rsatkichli tenglikni ishlaganmiz. Tashlab yuborish uchun asos bir xil bo'lishi kerak. Bitta mavzu yuvonib qolmaydi. Hop, x minus 3 barobar nimaga teng? Minus 1 ga teng, to'g'rimi? X teng nimaga teng? Bu yoqqa plus solib o'tsam 2 degan javobga. Yetib bordimi? Demak, 2 hech qanaqasiga ko'rsatkichli tenglikni ham turishi mumkin. Logaritm aniqlanish sohalari yo'q hozirgi vaziyatda. Demak, javob 2 bo'ladi. Tushunarli? Savol yo'q. Hop, keyingi holat. Bu 7-chi savol. Nima fikr bor qani 7 dedinglar? Ildiz 4, oddiy ildizda kvadrat ildiz, 4-chi darajali ildiz, 6-chisi va hokazo 16-chisiga boryapti. Nima ish qilsak bo'ladi? Xo'sh. Shunda avvalsa 5 ga qilib to'xtatam. 5 ga qolsa nechi? Ya'ni mana bu narsani, mana bu narsa. Logaritm bittasi hech paragrafga yozib beraman qarang. Ildiz osti 5 degan 5 ning 1 taqsim 2-chisi degani mana x turibdimi? Hozir mana buni chiroyli qilib olaylik, keyin qolganlarni ishlatmoqchiman, tushunarli? Mana 1 taqsim 2 oldinga tushadi, bilamiz, ya'ni makhrajga tushadi, 1 taqsim 2 yonidan qo'l. Buni 1 deb oldiga tushadi. Logaritm 5 u x ni. Tushunarli? Bu aylanib chiqadi tepaga. 2 ta logaritm 5 esa ko'ra x. Yetib bordim. Keyingisini bitta chiqaraman, mana chiqaradigan bo'laman. Logaritm 5 4-chi ildiz degani 1 taqsim 4-chisi degani mana bu narsa. X turibdimi joyida? 1 taqsim 4 oldiga tushadigan bo'lsa agar mana bu x tepasi darajasi oldiga suratga qismga tushib qoladimi? Logaritm 5 u x. Butun aylanib chiqadigan bo'lsa mana ko'rinishda bo'ladi. 4 ta logaritm 5 esa x. Bo'ldi, xulosa shu oldi. Ildizning darajalari logaritmni oldida ko'rsatish bo'lib qoladi. Ya'ni ko'paytirib qaytsa deb qoladi, to'g'rimi? Demak 16 degani mana bu 16 kelib qoladi. Ildizdan qutulasan degan ekan endi. Tushuntiramizmi? Jarayon qanaqa bo'layotgan. Demak, umumiy holat qanaqa bo'lgan? Birinchisi, 2 ta logaritm 5x qo'shilgan 4 ta logaritm 5x va hokazo qo'shilgan. Mana bu 1 taqsim 16-ku. Demak, mana bu 16 bo'lgan ekan, to'g'rimi? 16 ta logaritm 5x barobar 36 ga yetib bordim. Nega unaqa bo'ldi degan savolni qolmadim? Samanda tushundim. Yaxshi. Xo'p, mana bu 2 va oldin qayerda turgan? X ni kvadrat. Xo'p, bunday qilamiz. Sizga qarab tushunarli bo'lishini qaraydi. Butun misolda nima bir xil? 5. Logaritm 5 square x bir xilmi? Logaritm 5 square x ni olib chiqib ketsam, ichkarida nima qoladi? 2 plus 4. 2 plus 4 plus 6 va hokazo plus 16 teng 36 ga yetib bordim. Mana bu o'rta ko'paytirish logaritmga bog'liq emas, tushunarli? Ko'rsatkichi ko'paytirilmayapti, logaritmga ko'paytiriladi. Yetib bordim. Mana bu narsa ichkari SNS deyaptimi sizlarga? Arifmetik progressiya. 2 ga ortib borayotgan progressiya ham a bir nimaga teng? 2 ga teng. A n-chi 16 ga teng. Boshiga oxirini qo'shib 2 ga bo'lardi-ku va hadlar sonini topishimiz kerak edi. Hadlar sonini o'ylab turinglar sizlar hozir. Logaritm 5 square x ko'paytirilgan 2 qo'shilgan 16 taqsim 2 ko'paygan n degan joyi bor-da, ko'rdingmi? N nechta hadi bor? Kim aytadi? 8 to'qadi. Keyin 16 ni yarim, to'g'rimi? Yoki mana bunday. 2 4 6 8 10 10 gacha 5 ta bo'ladi. Nega? Chunki 10 ni keyin bo'lsa 5 ta. 16 ni keyin bo'lsa 8 ta. Hali ham shunga ishonmayotgan bo'lsangiz, sanab chiqib keladi, chi bo'lmasa. Ertaga nima 2 dan misol uchun boshlab 48 gacha sanab o'tirmaysan-ku dedim misol uchun. Nima qilasan dedim. Boshda oxiridan boshdan ayiramiz, nechchi? 14mi? Va d ga bo'lardi, formula bor edi. D nechiga teng? 2 gami? 14 2 ga bo'ladimi? 7 mi? Alohida plus 1 qo'shib qo'yiladi formulasida. 8 deganingiz tushunarli? Mana bu 8. Barobar 36 ga teng. Bo'ldimi? Tepa qismi 18. 18 2 ga bo'lsa
9 9 kere 8 72 çıkacağım çünkü hani önce 72 bir yokka bol iş bulup ötse 36 72 gibi olsam 1 taksim 2 yeti vardım logaritm 5 x beraber 1 taksim 2 bir et öyle kısak kitabı kaldı sorularım ama logaritmi teyinemem mi? X'ni topish uchun mana 5 qayerga borish kerak? 1 taksim 2 surish kerak joyini. X barobar 5 ning 1 taksim 2-si bu degani X barobar ildizda 5 ga teng bo'lgan degani aslida. Tushunarli. Savol bormi? Yaxshi, yozib olamiz. Demak, 11-savolga e'tibor berasizlar. 11-savolda aytilyaptiki, mana shu X ning qanday qiymatlarda ko'rsatilgan ifodalar deyapti, arifmetik progressiyaning dastlab 3 ta hadi bo'ladi deyapti. 3 ta hadi ketmay progressiya. Demek bana bu narsa A1, A2 ve A3'ler bo'lgan mı? X topu verdi yaptı. Üçte hali verilse, progresi de kanata narsa da kısa bo'ladi. Hossa bo'ladi. Hossa? Kanak yedirce hossa? Ortadakisi. Aha. İkide. Aşı. İki A2 bu ten. Aha. İkide A2 ten. A1 koşulgen A3 gitengidi. Çünkü adı rakı baytsek ortadaki hali. İkide çekedeki halilerini yığınsın. Yarımı getengirdi ki. O şey yarımdaki ikisi bak proporsiya bo'lgan, tushunarlimi? Bu. Demak shu qoida o'rinlayotgan. Demak 2, oxirga ham kelib 2. A2 nimaga teng? Logaritm 3 asos skora x plus 1 barobar A1 o'rniga logaritm 3 asos skora x minus 1 qo'shilgan A3imiz logaritm 3 asos skora 2x minus 1. Yetib bordim? Xo'p, mana bu 2 oldin mana bu kvadrat bo'lib turgan desam bo'ladimi? Bo'ladi. Logaritm 3 asos skora x plus 1'nin umumi derecede kvadratı beraber asosları teng bo'lsa ve ular qo'shilsa ko'rsatkichlari ko'paytiriladi. Logaritm 3 asos skora x minus 1 ko'paygan 2x minus 1 mi? Tushunarli. Asoslar teng bo'lsa tenglamada nima qilamiz? Tashlab yuboramiz. Mana buni ikkitasini tenglashtirsam bo'ldimi? Bo'ldi. Tenglashtirganda bir to'la chiqib keta olmay rozimisizlar? X kvadrat plus 2'de x plus 1 de var. Nereye ulaşıp getirdim. Beraber bunu kopyadırıp getirdim. 2x kvadrat kopyadırsam minus x, minus 2'de x, minus 1, minus 1, plus 1. Şunayla. O bir tarafı yığama. Böyle kapatırsam x kvadrat tozu kalan ayrılık edip. Böyle minus kapatırsam ege. Ben böyle toz minus 3x vardı. Minus 2'ye mutlum yoktu. Minus 5 x topatı oldu. Hop, birle kısarıp ettim. Beraber 0 getirdim. Guruhlaştı. X ne yapıp çıkıp gitsen, x minus 5 kapı yeterli mi çıkardın? Barabar 0 getirin. X barabar 0, x barabar 5 diye iki de cevap çıkardın. Hadi bir tanesi 0 getirin eşitirlet oğlum. 0 ile 5. Hop 0 ne yapıp gire diyorum, bu zaman akıllarını sokana mı bulur? Minus 1 mi? Minus 1. 0 ne yapıp gire, 0 mümkün olmasın. 5 ne yapıp gitsen için, buzma yaptı, buzma yaptı, buzma yaptı. Hani katta 0'dan diye şartına koyup, başını artı isteyen keşiştirip oturmayalım. Çünkü neydi? Anakalarını sokana. Bundan sonra cevapta varıp koyduğum makul olarak ettim. O şey harika yaşı. Cevabı ne çıkmak gerekiyor? 5. Çünali. Sağ ol yola. Sen de. Yaşı. Kengi savol 14. savol. 14. savolda modülü korunuş veriliyordu. Bana ben asosda. Tora kopyayız. Tora var bana bunlarsa. Hop. Asoslar deyin. Taşa varsan burada mı hazır gibi yok. Aldı kayfetsin halak kıladı. Bana bu minus 3 aldım modülünün derecesi de bu kendisi mi burada mı? Ve dereceyi kutlayalım dedik. Asoslar teng yok kaldı mı? Bırakılır oldu hani. Taşa varsan bulalım çünkü bu yolda en altı koeffisyen. Çıkıp gitti peki doğru mu? 2 minus x taksın. Bana bu kvadratı. 3 minus x derecede kubu. Beraber. Modelde 3 minus x ne? Minus 3'ün siyeti var mı? Çünkü ne böyle? Yani. Şimdi neyse var. Bana bu minus diyelim. Bir taksın diyelim. 2 minus x'nin derecede kvadratı taksın 3 minus x derecede kubu beraber 1 taksın modülde 3 minus x'nin nimesi? 1 taksın kubu. Doğru mu? Yetibar yani minus diyene 1 taksın diyene şuna kayın. Şimdi sağ olsun diyeyim. Proporsiya kısam var mı bir keresinde? Şuna kayın. Yani bunun bir proporsiya kısam var mı? Bir rüz kap dursun cevabı var mı? Bakın bir proporsiya kısam. Oddiy qaytgan narsa qisqara demoqchiman, hozir bitta shaklni keltirmoqchiman aslida. Xo'p. Endi bu holatda proporsiya qildik. Mana bu yozib qo'yaman. Proporsiya qilsak, ya xalq shoshilmaydi. U 3 minus modelda x holatlari mavjud emasmi? Ko'paytirilgan 2 minus x ning kvadrati taqsim 3 minus x ning nimasi? Kubi
Teng ekan, birga yetib bordim mana. Bir turibdi joy. Xo'p. Nima buni qaytarib olsam, yana qaytarib beraman sizga bo'lish qilib. Endi e'tibor bering. Ikkalasi bir xil, modeli bo'lmaganligi o'zim biladi. Men yosonsa shu bo'lib qolardi, to's. Shuni qisqartiradim, bu to'pam. Shu modelni tashlab yuborish holatlari mavjud bo'lardi, chunki bilmay chiqardi, plus yoki minusligi. Nima qilish kerak? Birinchi nolga gapda, keyin to'pga kichkina. Shartlar qo'yish kerak-da. Ya'ni mana bu holatda 3 minus x katta 0 dan desam agar x kichkina 3 dan bo'lsa, yo'q bo'lsa. Ya'ni 3 dan kichkina sonlarni olgin deyapti, to'g'rimi? Chiqargan javobing kelyapti. Ya'ni birinchi holat 0 dan katta deb o'yla. 0 dan katta desam, oddiy ochib ketiladi bu narsa. 3 minus x deb oddiy ochib ketiladi kubi. Ya'ni modelimiz oddiy qovushga aylanib qoldi. 2 minus x ning kvadrati taqsim 3 minus x ning kubi barobar 1 ga teng. Bular qisqarib ketadimi bemalol? Ketadi. Mana bu narsada 2 minus x ning kvadrati teng 1 ga bo'lib qoldimi? Nimani kvadrati 1? 1 da. 1 ni? Pariga topdim, plus minus 1 emas. Plus minus 1. Bu pastga chiqdi. 2 minus x teng 1 ga, 2 minus x teng minus 1 ga mi? X ni bu yoqqa bo'lsa bir deb yo'q qolsa. X teng nimaga? 1 ga mi? Masalan, 2 dan 1 raisi 1 chiqadi, to'g'ri? Buni gal. Bu yoq qolmaydigan bo'lsam, bir deb yoq qolmaydigan bo'lsam agar x barobar 3 ga teng bo'lib qoladi, plus bo'lib o'tadi. Ya'ni 2 dan 3 raisdan minus 1 chiqadi. Ikkita javob chiqdi. 1 va 3. Bu shart qo'ygan, 3 dan kichkinasini olinglar, deyapti. 3 ni olamanmi? Yo'q, yo'q. Demak, faqatgina 1 hozir. Chunki aniq narsa qo'y, to'g'ri kelmadi. Tushundinglarmi? Ikkinchi holat ham mavjud hali buni. Hozir mana 0 dan katta deding. Kim javob beradi buni? Balki 0 dan kichkinadir, to'g'ri? 3 minus x kichigi tengda 0 da, kichigi da 0 da. X kichigi nima da? 3 da. 3 da. Endi qo'ysam o'zimga. X katta 3 da. Tushunarli? Endi. Agar mana bu 0 dan kichigi deb ochadigan bo'lsam agar modul ichi. Oldiga minus kelib turarmi desinglar da? Oldiga minus kelib turibdi. X minus. Xo'p. 3 minus x modulda turibdi. Oldiga minus qo'yib qo'yganmi? Darajada kubi ham turibdi. Taqsim. Xo'p. Minus turib turar bo'lsa oldida. Vaalaykum assalom. Xo'p, taqsim. 3 minus x ning kubi ko'paytirilgan 2 minus x ning o'zi barobar 1 ga tengmi kvadrati? Tushunarli? Mana bu ikkalasi qisqarib ketsa, oldiga minus turibdimi hozir bu narsa? Ha, minus bu yoqqa bo'lishib o'tadigan bo'lsa, 2 minus x ning kvadrati teng minus 1 ga bo'lib qoladimi? Nimani kvadrati minus bu? Bo'sh to'plam. Bo'sh to'plam. Ya'ni kvadrat bilan mantiqiy teng bo'lmaydi. Tushunarli, bu birorta javob chiqara olmadi. Holat kelib kelmaydi hozir. Qaysi sonni olish kerak bunda? Tushunarli. Bu tarafda bo'sh to'plam. Faqatgina javob nima bo'lganligi bir bo'lmaydi. Tushunarli? Shartda nima degan hozir 14-chi savol. 14 da shunchaki tenglaman bo'lsa x minus 27 ni toping degan ekan. Shartida x minus 27 nima bo'ladi degan savol bergan ekan. Demak, bir nomar qo'ysanglar, minus 26 degan javob chiqqan. Tushundinglar? Tushunarli. Savolim? Yaxshi. Mavolo, ertaga shunaqa ishlar qilishga haqqim yetmasa, shuncha ishni eplolmasam agar. Bo'ladi shunaqa narsa, to'g'rimi ko'pchilik? Nima ish qilamiz? Javobdan kelib chiqamiz ekanmiz. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri qo'lingga bir variant qo'yib qo'ymay, A variant yoki B variant 3 degan sonni qo'yib qo'ymayapti, to'g'rimi? Nima ish qilamiz? Savol yetib bormi? Bergan gapim sizga yetib keldi. Variant yo'q. Qarang. Sizlarga savolda variantda mana bu savol berilgan. Masalan, A variantda minus 26 turibdi. Minus 26 qayerdan chiqdi? X ga qanaqa son olganda chiqqan aslida. Birdimi? Ha, demak x 1 bo'lgan ekan-da, to'g'ri? Ya'ni so'ralgan savol minus 26 qayerdan kelib chiqqan o'ylab ko'ringlar. Bu mana bu misolni ishlab turib keyin chiqargan minus 26, to'g'rimi? Bu minus 26 chiqishi uchun bu buyoqqa plus bo'lsa x nechi bo'lgan aslida? 1 bo'lgan. Javob tanlayotgani tenglama ishlab keyin javobga boryapsiz, qaranglar. 1 bo'lgan ekan. O'sha birni bu yoqqa olib kelib qo'yasan, mana bu yoqqa birlarni qo'yib ko'rgichi chap tomon o'ng tomon teng bo'ladimi yo'q tekshirasan. Oddiy bo'lib qoladi misol. Masalan, javobda 20-29 turibdi misol uchun. Qayerda 1029 chiqqan misol uchun? U mana bu joyda, masalan. 1029 yozilgan misol bu yoqqa qaraganmi? Aslida bu yoq plus bo'lib turib, minus 3 bo'lgan ekan x misol uchun. Tushunarli? Va hokazo, ya'ni vaziyatga qarab ish qilinglar demoqchiman. Tushundinglar? Ayrilgan qoldim, bu tasavvur qilinglar. Keyingi holat bu 15-chi savol. Tenglama nechinchi bo'ldi? Xo'sh, chiroyli savol. Nima qilsak bo'ladi, xo'sh? Kimda qanaqa fikr bor? Shuna bu tarafda x turibdi, oddiy x. Xo'p, xo'p. Shuna LJ 10 deb olsak bo'ladi, keyin bu qolsa
Çünkü şerik yetti değil mi? Yetti yetti bir kovalı şerik. Ne güç kımaldın? Çünkü yanında ki yetti yani şerik. Kod şuna kadar sen. Bu yani asası 10'lik mi? Sen bana bir x neyem miydi? La elce 10'u 10 devalsam şu birge teyim var mı? Ben biraz x kopya yeterli tuttu. Şuna kaytar verelim x'i yani. Verelim. Aslında kopçuyu ben ne kadar yazıp yeterli. Ben ne kadar şekilde yazıyor. Hatta ben ne kadar yazıyor. Bu x tepeki çıkan aslında. Çünkü tepe tarafı. Bana bunu uçursam hazır. Bu kaytıp düşse. Yani o zaman x kaytar verelim. Verelim. Çünkü 10'u 10 birge teyimdi. Minus. Bana bu neyse x tepeki çıkaradığım olsam 5x buladı mı? Bana bir tane 10'u var. Doğru mu kereste? Elce diyeyim 10'u var diyeyim. Hop. Bana bu halette elce 2x plus... Sen böyle geçiyorsun. Log 10 diye yazma hadisi. Ha, uzak. Log tura... Elce tura kalsın buladı mı uzak? Uzak 10'u hata alıp koydum. Beraber. Bu halette asaslar tek mi? Tek. Ayrılsa ne bakalım? Bu olma. Elce. 10'da x bölüngen 5'de x mi? Asaslar tepe deymiş. Taşak etsem burada mı? Teynemeyi koy. 2'de x koşulgen x plus 4 bana var. 10x 5x olsa 2x kalır. Doğru mu? Hatta böyle yaparız. 10 taksın 5'ini 10'u x'in size yaparız. Derecesini. Şuna ne? Şuna ne? Sıkı 2 deyken cevap kalır. 2'de x koşulgen x plus 4 bana var. 2x kalır mı? 2x minus kalırsa boğup yeterken. Bana var mı? X değil mi? Minus 4'e gel. Yeter bana. Demek x'imiz minus 4'e gel. Bu yani her kadar sokalar değil mi? Bizim gibi. Yeter bana mı? Demek cevap minus 4. Yaş soru. Neme sorular var? Yok. Yazmalarız. Demek y tiple gördük yani. Demek y tipimizde cam 7'de sorular var. Yani şu 3 tasını korup yetemiz. O yerler. Birbiri okşayış. Demek birinci kılabiyen şeyle. Oza y tipga qana qadar bir qoidaqa berib qo'ygansizlar, komment qilib, ya'ni logaritm boshqa bir logaritmga o'tib ishlaysan, hozir qo'ygan. Naqa ishlasanglar ham bo'ladi, hozir boshqa bir ko'rinishda ko'rib ketamiz. Demak, mana bu holatda bu narsani 2 ni bemalol hozirgi vaziyatda bir tasini ketsam bo'ladi. Ya'ni logaritm 2 ning bir tasini ikkinchisi mana bu x turibdi, qo'shilgan. Bu holatda keyin tekrar olib chiqib ketsak bo'ladimi? Amin? Yo'q. Qaysi? Mami kim? Narigi tepada ikkini olib chiqib ketib, keyin o'g'ri bir xil qilib. Ha, shuna to'g'ri, shuna emas. Ya'ni mana bu narsa 2 turibdi joyida, shunchaki pastda maqrash turibdi-ku. Mana bunday qilsan, 2 ko'paytirgan 1 taqsim bo'lib turibdi demoqchisan. Ha, to'g'ri. Mana qatsiyda bu farqda to'g'ri mana chiqdi, to'g'rimi? Endi mana bu holatda 2 oldingi uchadagi maqrashga tushadi. Maqrashdagi 1 taqsim 2 tepaga aylanib chiqadimi? 2 bo'lib. Tushundinglar-ya? Logaritm 2 asosiga ko'ra x qo'shilgan. Mana bir taqsim logaritm degani asos bilan ko'rsatish joyini alishtirsan, bir taqsimdan qutulamanmi? 2 ko'paytiruv logaritm 2 asosiga ko'ra x teng 4 ga o'qiladimi? 2 ta xuddi shunaqa son bormi? Nechta bo'ladi? 4 ta bo'ladimi? Mana 2a desam, bu ham 2a da jami 4a deymizmi? 4 ta a ning o'rnida logaritm turibdi, hozir logaritm 2 asosiga ko'ra x teng 4 ga. 4 bu yoqqa ko'paytirish, bu yoqqa bo'lishib o'tsa bo'ladi. Xohlasangiz darajaga chiqadi. Menga bo'lgan qulay. Demek ki logaritm 2 asos ko'ra x barobar 1 ga teng. Mana bu 2 buni joyiga surib oladigan bo'lsa x barobar 2 ning birinchisi, ya'ni 2 ga teng bo'ladi. Tushundingizmi? Savolim to'xtadingmi hammasi joyidan? Yaxshi. Keyingi holat. Endi qanaqa fikr bor, qani shuni aytinglarchi. Ideya bormi? Masalan ama boy fikrin to'g'risi kerak. Bu yerda fikr aytding, mana shu misol o'rtasida. Shu misolga berilgan fikrni bu yoqqa ham ishlatish kerakmi? Nima fikr aytding bu? Ikki nom chiqib ketish kerak edi. Tepada bir taqsim yozish. Ha, bir taqsimni ko'rinishda deydi. Ya'ni mana bu holatni turgan narsa albatta bir taqsim emas, o'zi o'tib turgan bo'lsa, uni bir taqsim qo'yasa ham bo'ladi, teskarichalik. Bir taqsim logaritmni ko'rsam yo'qotish harakat qilardim. Tayyor turgan logaritmni bir taqsim ko'rinishda yozsa ham bo'lar ekan, unda to'g'ri. Demek 1 taksim logaritm 2u x lazım size.
Ko'paytiruv. 1 taqsimi logaritm 2 2x rozimisizlar? 1 taqsimi logaritm 2 4 x. Yetib bordim. Ha. Zato asos bir xil bo'ldi, kerak bo'ldi. Tushunarli? Ko'paytirilgan narsalar, bu yoqqa bir-biriga proporsiya qolsa bo'ladimi? Logaritm 2x logaritm 2x logaritm 2 4 x. Tushunarli? To'g'ri, aylantirdim degandek gapdi, kasal. Xo'p, mana bu holatda asoslar bir xil ko'rsatish nima qildi? Bitta yo'q, qo'shilib tursa ko'paytiradi. Ko'paytirib tursa yig'sa qolmaysizlar. Tushundingizmi? Chalib ketib qolib, bir narsa qilib, nastroyani qilib, yangiliklar kiritib, bir narsalar qilib olmaydi, tushundingizmi? Demak, bu holatda savol sizlarga. Logaritmning ko'rsatkichi ko'paytirilib turgan bo'lsa, oldin nima bo'lib turgan? Qo'shilib turgan. Yashaydi. Tushunarli? Mana shu joyga e'tiborli bo'ling. Logaritm 2x ko'paytir. Mana bu narsa aslida logaritm 2 2 qo'shilgan logaritm 2x bo'lgan desam ishonasizmi? Ya'ni ajratdim bu narsani. Hozir shu vaziyatda asos bir xil qo'shilyapti. Ko'rsatkich nima qilasan desa, ko'paytiraman desizlar. Ko'paytirsang qaytarib beradimi mana shuni? Beradi. Demak, mana bu narsa logaritmni shpargalga tayyor ekanda 2 x bo'lgan ekan. Tushunarlimi? E'tibordim? Xo'p. Demak, mana 2 taqsim x bo'lgan bo'lsa, oldin nima bo'lib turgan? Minus bo'lib turgan. Tushundingizmi? Tushunarli. Bo'ldi. Mana bu narsalarni t deb olsam, hozirmiz 2 x lar. Mana bu hammasi. Bir xil, to'g'rimi? T. Ketdi mana bu narsa. T ko'paytirilgan ichkariga kiradi. Mana 1 degan 1 qo'shilgan t barobar. Mana bu 2 ning kvadratimi? Kvadrat oldingi uchta 2 ni beradimi? Plus mana bu ham t. Ochib chiqamiz. T qo'shilgan t kvadrat barobar 2 qo'shilgan t. T lar qisqarib ketadimi yo qolib qolsa? T kvadrat teng nimaga? 2 ga. 2. Nimani kvadrati? Ildizda. Ha, t barobar ildizda 2, t barobar minus ildizda 2. T nima edi o'zi? Hali bu javob emas. Logaritm 2 asos ko'ra x teng ildiz osti 2 ga. Logaritm 2 asos ko'ra x teng minus ildiz osti 2 ga. İldizlerinin ko'paytmasini toping demagan nima bo'ldi shartida? 5-inchi savolida bu. 4-3-chi savolmidi? Teynama geçimleri de kopya etmeyken topla topla. Kopya etmemesi yakış narsa var dedi. Çünkü o dert edemeyen olması. Hop, bana x topuşunu mu iş kılamız? X topuşu bana 2 bir yapı alışlar, doğru mu? Hı. X beraber 2'nin ildizli ikincisi yok kalan mı? X beraber 2'nin minus ildizli ikincisi var mı? 2'de bana bir x bir, bana bir x2 diyen. Neydi bize de? 2'de cevap çıktı diyen. İkincisini ne kılasam olsun? Kopya etirgenini yaptım. 2'nin ildizli olsun ikincisini. Kopya etirem 2'nin minus ildizli olsun ikincisi gel mi? Asos bir xil, ular ko'paytirish daraja nima qilinadi? Qo'shiladi. Qo'shsa nima bo'ladi darajalar? 2 nolimsi nima bo'ladi? 1. Tushunarlimi? Tushunarli. Shuncha qilgan ishimiz 1 degan javob chiqdi. Savol ham chiqanaqa mishta qilganligi sabab juda ham chiroyli savol ekan. Xo'p, keyingi savol. 7-chi savol. Tenglamani yeching debdi. Xo'sh. Fikr deyarli tayyor. Nimaga? Chunki mana bu narsalar 3 9 shu yaqinlik ko'rinib turibdi. Ildiz osti x muammo emas, chunki ildizda qutulish u oldinga tashlab yuborish sonmi, to'g'rimi? O'xshaydi demoqchimanda. Uje belgilab nimalardir qilsa bo'ladi. Demak, ildiz ostida 1 qo'shilgan logaritm 3 asos ko'ra x ning mana 1 taqsim 2-si degan ildiz degan. Ko'paytirilgan logaritm. Hop, x 3 ning kvadrati deganimi? Plus ildiz osti 2 turibdi joyda barobar 0 ga. Savol yo'q. Yaxshi, ichkarida 1 taqsim 2 oldingi tushadigan bo'lsa agar 1 qo'shilgan 1 taqsim 2 logaritm 3 asos ko'ra x ildiz turibdi joyida ko'paytirilgan. Mana bu narsani 2 logaritm x asos ko'ra 3 plus ildiz osti 2 barobar 0 desam bo'ladimi? Tushundinglar? Sodiraga shunday hozir bor. Aha. Bu yerda 3 ga olib chiqib ketib, u alda 3 o'zini qoldirib 1 qilib olsak bo'lmasmi? 1 bola qolib. Qaysini tushunmadim boshlatdingchi? Mana hozir 1 taqsim 2. 1 taqsim 2 turibdi logaritm. Mana bu yerdami? Ha, past. Bu yerdami? Hop, hop. Shu 2 ni 3 ga olib chiqib ketdi. 9 qilaman. Ha, bu tarafda ham 9 shuni 1 qilib olsa bo'lmasmi? Bo'ladi, bitta narsa bo'ladi. Hop, hop, sen aytasiz deb aytamiz. U narsa ham to'g'ri, hozir o'tgan usulimizdan to'ppa to'g'ri chiqadi, bari. Sen aytyapsanki, hozir mana bu narsani 1 taqsim 2 oldingi tushadi bari bo'lsa, mana bu yerda 1 plus buni yozmay turadi. Kichkina qashqaroq yozib keta qolaman.
Mana bu narsa 1 tasni x olding 3 sal logarifm 3 x bo'ladi deysan, shu 2 oldin 3 dan chiqqan desam bo'lmaydi deysan, to'g'rimi? Ya'ni logarifm 9 x bo'lsa bo'lmaydi deysan, to'g'rimi? Bo'ladi bu narsa, to'ppa-to'g'ri. Uni ortiga qo'ysanglar, mana shunaqa ketadi, sen aytganingdek. Ildiz ostida 1 plus mana bu narsa demak, aslida mana bunga teng ekan, to'g'rimi? Logarifm 9 x ga teng bo'ladi shunda. Bo'ldimi? Ko'paytir. Mana bu 9 mi deb o'yamiz aslida. Buni 1 tasni bo'lsam bo'ladimi? 1 taqsim logarifm 9 x qildim. Sabab nimaga? Ayta olasizmi? Bir xil qilishdi. Ya'ni t deb olish tushunarli. Plus ildiz 2 turibdi barobar 0 ga teng. Yetib bordim? T deyish oson bo'ldi mana endi. Ha, oson. Demak, mana bu narsa t bo'ladigan bo'lsa, agar 1 plus t ildizda ko'paytirilgan. Shu tagida endi t to'g'rimi? Mana bu yerda t bo'ladi. Plus ildiz 2 teng 0 ga qoldi. Yetib bordim? Hop, nima variantlar bor? Variant bo'lmaydi. Hop, mana shu holatda t dan ham oldin bir boshqacha holat qilsa bo'larmidi? T qilib xato qilmadik, t qilib ishimizni murakkablashtirdik hozirgi vaziyatda. Ya'ni imohlash berasizlar, yo qabul etasizlar, xullas u ishda ozgina chiqadi lekin. Hop. İşle bir yerim ama şu yol buna. Ki erken yolumu yapıp etip getirdim. Çünkü böyle yapsam. Başka şarkı getirdiğin cahiyem var. O şey yapıp getirdim. Yazdık yazdık. Üçünü falan koyalımız. Hop yok da t veremiz. Yok da t veremiz. Doğru mu? Taşa varsa böyledim ki. İldiz astıda t plus 1. Beraber. Koşulgen. İldiz astıda 2 t beraber 0 yeteyim mi? Yok kapatalım. İldiz astıda t plus 1. Beraber ildiz astıda. Minus indi vardı. Şöyle arası doğru. Minus 2 ildiz astıda t. İki taraf kadar kurtarış gereyim. Bunun kvadratı t plus 1, bunun kvadratı minus yok aladı, bunun kvadratı 2, bunun kvadratı t kvadratı. Çünkü 2t t kvadrat minus t minus 1 bana var 0 geteyim. Diskriminant kısama gel. O bir tanesi 0,5, bir tanesi 1 çıkarmaya çalışmasın. Hop, gitti. Minus 0,5 mi? Hop. Boşluktan. Yok. 1, minus 4, a, c yani demek minus. Olası minus 1. Ortası plus. Plus kvara falan böyle öyle. 8, 2 plus 9 böyle doğru mu? Hop. T 1. T 1'imiz. Minus B'imiz değil. Plus 1'e bitelim. Plus 3 taksım 2 kere A. Yani 4. 4 taksım. Bu 1'de gidin. T 2. Hodu şu kvara ortası minus değil. Bana bir joy. Minus 2 taksım 4. Cevap minus 1 taksım. 2. 2'de cevap çıktı. Bu T ya kalır. Karayla. T'imiz, T'imiz. Bana bu kvara durdu hazır. Aniqlanish sohaga javob bersin, chunki mana bu t dan 1 degan javob chiqyapti-ku. 1 ni bu yoqqa olib kelsam, mana 1 yoqqa kelsa. Ildiz musbat son chiqadi. 1 ga izosi ko'p edi, musbat, lekin mana oldi minusi bormi? U manfiyga teng bo'lishi mumkin, tushunarli? Ya'ni tashqarisi bor-ku, ya'ni irratsional tenglama ishlaganmiz, tashqari qismi 0 dan katta bo'lishi kerak-ku. T 0 dan katta sonni olishi kerak, chunki 0 dan kichkina olib, kattasini 0 dan kichkina olishi kerak. Chunki nega? T 0 dan kichkina olinsa agar bir ma varsa bir xato bo'ladi, manamiz to'g'ri bo'ladi. Bir ma varsa hozir qaranglar, manfiy songa teng bo'yapti. Ildizimiz bu xato narsa. Minus so varsa bu ikkita minus nima bo'ladi? Plus bo'lib ketadi, tushunarli? E'tiboryaptimi? Agar shu minus chorasi bo'lmaganida edi, naborot bu chiqib ketardi, buni olardi to'g'ri javob. Tushunarli? Tushunarli. Hozir minusi bor buni. Uje t dan javob chiqdi. T nima edi aslida? T logarifm 9 a skor x minus barobar 1 ga teng, to'g'rimi? 1 taqsim 2 ga teng. 9 bu yoqqa bo'ladigan bo'lsanglar x barobar 9 ning 1 taqsim 2-si, ya'ni x barobar 3 ga teng bo'ladi. Tushunarli? Endigi vaziyat. Hop, keyingi holat. Qarang, diqqat bilan eshiting. Hozir agar sizlar mana bu holatda mavodida shuni e'tibor bermasdan turib, ya'ni t dan ikkita javob chiqdi, hammasi joyida deb turib, t nima edi, mana bu narsa deb turib, 9 ni tenglashtirdik, chiqdi javob 3. Endi logarifm 9 a skor x barobar minus 1 taqsim 2 deysizlar-ku? Bu bir proporsiya o'tadigan bo'lsa agar x barobar 9 ni minus 1 taqsim 2-chisimi? Minus degani 1 taqsim 9 degan. To'g'ri minus degan. 1 taqsim 9 dan qanaqa javob chiqadi? Ildiz chiqadi, 1 taqsim 3 degan javob chiqadi. Qaranglar, variantlarchi 1 taqsim 3 va 3 degan javob ham bordi, to'g'rimi? Kamidan javob tursangiz shu. Adamasiga y javob degan tushunarli, ya'ni nimoqchi bo'lganim, mana shunga e'tiborsiz bo'lib ishlasanglar ham bordi javob. Xato qilish ehtimoli ko'pdi. Aniqlanish sohaga e'tibor bermasanglarga shunaqa bo'ldi. Shundaylar. Demak, mana bu holatdagi narsa bu javob emas, o'ylab qolmanglar, javob shu chiqdi. Bu shunaqa ishlab qo'ysanglar, mana javobi ham bor demoqchiman. Yetib bordim. Demak, hozir mana bu javob 3 degan javob chiqdi bo'ldi. Endi boya aytgan formula gapim qanaqa edi? Boya boshqacha qilamiz dedim-ku. Aytib ketaman, yana ishlab ketaman.
Mana bir kelasi bir xil, bir xil narsa. Ya'ni son qanaqadir qo'shilish yoki ayrilish muammo emas degan mana oldim. Yoniga plus 1 minus 1 deb olsam-da, mana shu makhrajiga. Plus 1 ligini t kvadrat desa, mana bu t bo'lib ketarmidi? Ya'ni, mana bu yozib ketaman, hayr, hamma holat bo'ladi, to'g'rimi? Xo'p, mana bunaqa. Ildiz ostida 1 plus x turibdi, misol uchun. Ko'paytirilgan, masalan 1 taqsim, endi logaritmni ko'chirmayapman. X turibdi-da, plus ildiz ostida 2 turibdi, to'g'rimi? Mana shu hozir vaziyatda hozir. Mana buni t desam agar hozirda. Buni t deya olmayman hozir. Shunga hozirmi? Ildiz ostida 1 plus x 1 taqsim x plus 1 minus 1 desam hech narsa qilmaydimi? Bir xil javobim baribir. Endi mana buni t desam bu nima bo'ladi? T kvadrat. Shunaqa ishlasang ham bo'ladi. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri ana sizlarda zaten muammo bo'lmaydi ertaga. T ga qanaqa solib plus minusni o'tirmaysiz ertaga. Tushunarli? Bu vaziyat ham bor, bu holatdan chiqargan javobingiz. Savolingiz yaxshi yozib olasiz. Demak, f tipga e'tibor beramiz. F tiplarimiz ozgina boshqacharoq holatlar, ya'ni to'g'ridan to'g'ri ishlab ketamiz. Sal maxsus joylari bor ozgina. İki tarafın kvadrat ko'tarardi desilarda biz tenglamalarda ildizlar kelib qolsa, to'g'rimi? Bunda ham xuddi logaritmlar yuborish mumkin ekan. Ya'ni iki tarafini bir xil logaritm ikki asosli qolamiz. Tushunarli? Logaritm ikki asosli. Nima degani? Logaritm ikki asosga ko'ra 2x kvadrat ko'paytirilgan 3ga x barobar logaritm 2u 6 deb olsam. Savol, asoslari teng. Tashlab yuborsam bo'ladimi? Tenglamadi. Logaritmni tenglab ishlayapmiz. Tashlab yuborsam tepadagi holat qaytarib beradi o'zimizga. Hech narsa yo'qotmadik-ku biz. Faqat shaklni o'zgartirdik. Tushunarli? Xo'p. Logaritmning ko'rsatkichi ko'paytirilib turibdi. Oldin u nima bo'lib turgan edi? Qo'shilib turgan edi. Logaritm 2 asosga ko'ra 2x ning kvadrati ko'p qo'shilgan logaritm 2 asosga ko'ra 3 ning x-inchisi barobar logaritm 2 asosga ko'ra 2 qo'shilgan logaritm 2 asosga ko'ra 3 deb tushunarli mana shu joy. Chunki 2 kar 3 berganda ko'paytma oldin yig'indi bo'lib turgan. Tushunarli? Bo'ldi. Hozir qaytarsa 6 beradi. Mana bu vaziyatda x kvadrat oldinga tushsa bo'ladimi? X ning kvadrati mana bu narsa 1 ni beradi, to'g'rimi? Plus mana bu x oldinga tushsa bo'ladimi? Bo'ladi. X ko'paytirib logaritm 2 asosga ko'ra 3. Mana bu narsa, mana 1 ga tengmi? Plus logaritm 2 asosga ko'ra 3. Yetib bordimmi? Bo'ldi. Chakka o'tayapman. X ning kvadrati qo'shilgan logaritm 2 asosga ko'ra 3 ko'paygan x, ya'ni bunga tashqarida x 3 ga ko'paytirilmayapti, tushunarli? Logaritmga ko'paytirilyapti. Xo'p, minus mana buni polni bu yoqqa 1 minus plus logaritm 2 asosga ko'ra 3 ni bor, chakka o'tdi, barobar 0 bo'ldi. Yetib oldim. Ya'ni shu turishi chakka minus qolib qoldi. Yana qaytarib o'tsam, qovursa qaytarib beradi o'zini. Tushundinglar-ya? Xo'p, yaxshi e'tibor beringlar. Mana bu qandaydir 2 asosga ko'ra 3 sonmi yoki noma'lum narsami bu? Ha? Savol. Mana shu 4 bo'lganda agar 4 bo'lgan. Aniq 2 ning kvadrati 2 degan javob chiqarardik. Son. 2 bo'lganda agar 2 2 1 beradi dedik. 3 degani 1 dan kattaroq qanaqadir javobmi? Shunda konstant o'zgarmas qanaqadir sonmi shunda bastimi? Mana bu ham son bo'lsa 1 ga qo'shsa qanaqadir son. Sonlardan tuzilgan qanaqadir kvadrat tenglamada x qatnashgan, to'g'ri? Shuni to'g'ridan to'g'ri kvadrat tenglama bo'ladi demoqchiman. Tasavvur qilinglar. A koeffitsient nimaga teng? 1 ga teng. B koeffitsienti logaritm 2 asosga ko'ra 3 ga teng. C koeffitsient mana bu minus qovusda 1 plus logaritm 2 3 ga teng. Yetib bordim. ABC koeffitsientlar. Ya'ni x oldi ya, oho. Xo'p, diskriminant. B kvadrat deydi, to'g'rimi sizlarga? O diskriminant qo'yaylik. Mana bunaqa degan shartni qarang. Sizlarga bir yordam sifatida aytib qo'ying. Bizga ham yordam. Tenglamaning ildizlaridan biri 1 ga teng bo'lsa deydi. Bu degani x bittasi nechaga teng bo'lgan? 1 bo'lganligi aniq deyap. Sen x 2 ni topib bergin deyap. Yetib bordim? Sharti shunaqa bor-da. Xo'p, nima ish qilasizlar? Qaranglar. X1 qo'shilgan x2 v7 dan nimaga teng desa, minus logaritm 2 asosga ko'ra 3 ga teng. Buni teskarisiga deymiz, to'g'rimi? Qanaqa qarshi chiqasiz? A ko'paytmasi nima desa, x1 ko'paytirib x2 dedik sizlardan. Minus 1 plus logaritm 2 asosga ko'ra 3 ga teng deb o'zini aytardi. Shunaqa? Mana sistema qo'llanadi. A qo'limda tayyor x1 bo'ladigan bo'lsa, bu yoqqa olib kelib qo'ysam, x2 tayyor chiqadi qo'limdagi javob. Tushundinglarmi? Demak, mana bu tepaga olib chiqqan yaxshimi x2 ni topish yoki pastga? Pastga. Pastga chunki ko'paytma o'zgarmaydi javob, to'g'rimi? 1 ni olib kelib qo'ysam, 1 kali x2 o'zgarmaydimi? Demak, x2 barobar minus turibdi joyida. Bunaqa ko'rinishdagi javob yo'q. 1 degani logaritm 2 li
2 bölge mi kalırdı? Plus logarifm q 3 bölgeye gelen doğru mu? Bana bunu zor bekar mıydı logarifm? Bunu yakıştır gelen yansıladı. X 2 beraber. Bana basaslar deyin ki minus logarifm 2 6 bu ne demek? Çünkü ne? Yeter var mı? Hop. Bana şu kalırdı cevap bu ne demek? Bu A variantı cevap bu. Yani bana bir şart geliyor ki özgertirmez de bana 2 6 var değil. Özgertirme yürüyüş gereken de ben kabut oluyor. Ben kabut oluyor. Çünkü ne? Doğru bana bir cevap verirken size. Şimdi de çünkü çünkü vahşız yürgenimiz kayana geldi ya da of çiş bu patlı az gibi. Çınarlıyım. Hatta ki bana şu halde iyi cevap çıkar. Şimdi ilizlerden biri bir yeteğin de ayetmeye geldi de ayı aslında. Ya sıra diskriminant ile piştirdiğiyle. Çıkardı o halde. Çünkü de bu ne mesela var. İlk uzun ayetme, bu ayetmeye geldi ayetmeye açıydı. Sıra ki iki esaslı yıkıldı. Sebep ne mesela? Ne gibi mesela 6 esaslı? Ne gibi 15 esaslı yıkılmaya yapsandısı? İki esaslı yıkılsancı bana bir ikiden kurtulup aldığı çüşü yordam yarattı. 3 asosli qilsagan bo'ladi. 3 asosli qilsak, mana bu 2 solning 3 uchli 1 deb beradi. Tushunarli? Bitta narsa chiqasizlar bari javobga. E'tiborni. Bu holatda endi keyingi savolga e'tibor bering. 3-chi savol. Aytayaptiki, shu vaziyatda boya aytdim, logaritm kelib qolsa ko'rsatkichdagi joylarni almashtirish mumkin deganmi? Savol sizga. Agar shu minus 1 bo'lmaganda, joyni almashtirsam hozirgi vaziyat x ni x nima foyda bo'ladi? Nima foyda yo'q? Yani alıştırışta naf yok haz. Çünkü neden? Kami gibi minus bram tuttu. Alıştırı bu muydu buna? Hop, ne iş kalamız? Demek iki ara tarafıyla logarifimle bir boramız. Yani logarifim 10 asaslik kalamız. Nege? Çünkü bana bir 10 asaslik logarifim var da o zaman. Yani logarifim LC var mı olsun? LC x, LC x minus bir Türk benim derse. Türk benim diyor. Türk hamas şunlarıyım. Beraber. LG 100 turdu. E'tiborlimi yo'q. Asoslari LG LG. Tashlab ketsam qaytarib beradimi endi o'zini? Boyagi vaziyatiga. Bo'ldi. Bu degan LG asos to'g'rilari bor degan. Hozirgi vaziyatda mana bu ko'rsatkich qans turdi o'l tarafga tushsa bo'ladimi? Bo'ladi. Bu degani LG x minus 1. Mana bu narsa LG x ko'paygan barobar. Mana bu 10 ning kvadrati deganmi? LG 10 ning kvadrat 2 oldingi tushadigan bo'lsa, 2 ni qolib ketadimi? LG x t deorsam bo'ladimi? T minus 1, mana bu ko'paygan t barobar 2 ga teng. Tushundingizmi? 10 ni 10 bir deb beradi sizga. Ochib chiqamiz. T ning kvadrati minus t, 2 ni yo'qolib o'tsa minus 2 barobar 0. V t emasdan ko'paytmas, 2 ni versin deyapti. Minus 2 deb o'tirmaydi, shoshilmaydi. 2 kala 1 deb turadi, tushunarli? Yig'indisi plus 1 deb berish kerak. Minus qo'yib qo'yaman, nega bo'ldi? Ko'paytmasin minus 2 qaytaradi. Bu t1 hali, bu t2. T emas bizga x kerak. LG. Ya'ni asosda 10 bor degan, to'g'rimi aslida? Yozib ketaveray. Bu yerda x turibdi barobar 2 turibdimi? Mana bu 10 bu yoqqa o'tadimi hozir? X barobar 10 ning kvadrati, ya'ni 100 ga teng. Keyingisi LG. Endi logaritm demoqchi, asosda 10 bor, x barobar minus 1 ga tengmi? 10 bu yoqqa o'tadigan bo'lsa, x barobar 10 ning minus 1-chisi, ya'ni x barobar 1 taqsim 10 ga. Tushunarli 100 va 1 taqsim 10. Nima savol bor? Qayerga sarf tushunasizroq bo'lib qolyapti haligacha. Yaxshi. Yaxshi emasmi? Buchi bu mavzuni kalitchi nima deb? Ya'ni qanaqa logaritmni olishni bilish kerak deb o'tdi. Shu muammoda. Kimdir 10 asosiy logaritm beradi, kimdir misol uchun 2 asosiy qilgis keladi. 2 asosiy qilsanglar mana buni ishonmay qolasizmi? Mana asosiy 2 li bo'ladi, 2x li bo'ladi, mana 10x li. Nima tushunasiz? Qiynalib qolasiz, tushunarli. Belgilash muammo bo'lib qoladi. O'shaning uchun harakat qilinglar. Qatnashgan logaritmga qarab harakat qilinglar, mana bularni mana ichida yurgan sonlardan foydalanishga iloji boricha. Ko'proq 10 li yurib, mana 100 lik 10 o'xshaydi, to'g'rimi? Asosiy 10 bor, u ham 10 o'xshaydi. Demak, 10 li berish kerak. Mana bu 2 3 yuribdimi? 2 bilan 3 atrofida hisoblanib berish kerak logaritmga. Tushunarli? Begana bir qanaqa 7 ni 8 aralashtirish kerak emas, tushundingizmi? Bo'ldi. Xo'p, nima so'rayman? Shu savol. Shu savolda demak ko'paytmasini toping degan ekan. 100 ni 1 taqsimga ko'paytirsanglar 10 degan javob chiqadi, tushundingizmi? Tushundim. Xo'p, keyingi savol. Nima fikringiz bor? Aytinglar. Shukr. Belgilash. Belgilash nima? Logaritmga ko'ra. Yaxshi savol, bo'ladi, lekin bu holatga e'tibor bering. X turibdi joyda. Mana bu kvadrat logaritm kvadratimi ko'rsatkichnikimi? Ko'rsatkichnik. Bu degani, buni logaritm t desam, t kvadrat deb olmaymanda, to'g'rimi? Chunki kvadrat x niki. Oldinga tashlasam bo'ladimi? Bo'ladi. 2 ta logaritm
asosda 3 x minus plus logaritm 3 skore x ning kvadrati minus 10 barobar. Mana bu x ning minus 2 ni sitsam rozimsiz? Kvadrat 1 taqsim, ya'ni yo'qotishchi minus daraja berardimi? Xuddi shunaqa narsa. Savol: asoslar tengmi? Ko'rsatkichli tenglama ishlayotganimizni tushib qoldim, oshpaytman. Okay. Tashlab yuborsam bo'ladimi? Va tashlab yuborganda quyidagi tepadagi ko'rinish qolib ketadimi? Ana o'sha holatda 2 ta logaritm 3 skore x logaritm 3 skore x ning mana kvadrati minus 10 barobar minus 2 bo'lib qoladimi? Mana buni t desam, bu nima bo'ladi? T kvadrat bo'ladi. Ya'ni birinchi buni yozaman. T ning kvadrati plus ishorasi, plusi bor. 2 ta t bu yoqqa plus qolib o'tsa minus 8 bo'ladimi? Teng bo'ladi. Yana bu yerda teng emas. 4 kere 2 mi? Yig'imiz minus 2 berish, bunga 4 minus qilib qo'yishim kerak. Demek t birim minus 4 ekan. T nima edi? Logaritm 3 skore x midi? Minus 4 ga teng. Bu degan kuchni bu yoqqa olib o'tadigan bo'lsam, x barobar 3 ning minus 4-tinchisi, ya'ni 1 taqsim nechchi? 80 1 bo'ladimi? 80 bo'ladi, to'g'rimi? 80. Keyingisi logaritm 3 skore x barobar 2 ga teng. X barobar bu yoqqa olib o'tsam 3 ning kvadrati, ya'ni 9 ga teng bo'ladi. Yetib oldim. Ana endi. Qaladigan ishimiz shartni nima so'ragan oxirida? Shunchaki tenglama yechingi degan nima degan? Tenglama yechingi deb bo'ldi. Yetib oldim javoblarimiz. 1 taqsim 81 va 9 degan javoblarimiz. D javobiga. Savol yo'qmi? Yaxshi yozib olamiz. Demak, 8-ci savolga e'tibor beringlar. 8-ci savolimizda yana shu quyidagi ko'rinish berilyaptiki, to'g'ridan to'g'ri ishlashning iloji yo'q hozirgi vaziyatda. Nima ish qilsak bo'ladi hozir? Ana aytinglar. Yana qanaqadir logaritmlar olish kerak buni? Qanaqa logaritm? 10 asosida. Shuni ko'ryapman. Mana bu LG 10 larda tushunami? E'tibor etdingmi? Bo'ldi. Bu degani ikki tarafini LG x turibdi. Xo'las mana bu kasr bor tepada, mana bu kasr, mana bu turib tushunarli tepada. Aha. Barobar LG 10 5 plus LG x turib mana tepada degan narsa ifoda tushunami? Bular ham oldinga tushadimi kelasi ham? Oldinga tushadigan bo'lsak, mana buni oldinga tushsa LG x qo'shilgan 5 taqsim 3 ko'paytirilgan LG x barobar mana bu narsa oldinga tushsa 5 plus LG x ko'paytirilgan LG 10. LG 10 nima degan? 1 degan. 1 degan. Bu tushib qoldi, yo'q degan. Mana LG x dan t olsam bo'ladimi? T plus 5 taqsim 3 ko'paygan t barobar 5 plus t. E'tiborli. Buni maxraj berish, yo'q qo'shib bersam bu jami. Xo'p. Mana bu ifodaga ketdik. Ko'paytirsam t ning kvadrati qo'shilgan 5 ta t tepa taraf. Bunga 3 berib qo'yaman tepa tarafiga. Barobar 15 plus 3 ta t chapga yig'aman. T ning kvadrati minus qilib o'tsam plus 2 ta t minus 15 barobar 0 mi? Yana nima? Biye. 3 kere 5. Bu minus 3 berishim, minus qilib qo'yaman. T1 va t2 ta tayyor. Tanimaydi bizlar. LG x 3 ga tengmi? Mana bu tagida nima bor aslida? 10 bor. 10 bu yoqqa o'tadigan bo'lsa, agar x barobar 10 ning kubi bo'lib qoladimi? Ya'ni bu 1000 ga teng bo'lgan ekan. Tushunarli? Keyingisi LG x barobar minus 5 ga teng. Bu yoqda ham 10 bor aslida. Shu 10 bu yoqqa o'tadi. X barobar 10 ning minus 5-chisiga tengmi? Nimani so'ragan o'zi? Shartida demak 8-ci savolimizda. Xo'sh, tenglamingizlarni yig'indisini toping. Yig'indisi? Xo'p, 8-ci savol. Tenglamingizlarni yig'indisini toping. 8 ni ko'rib, uzr, j deb ko'rib qo'yibmi? 8 ni sizga olay 8 da. Yig'izlar ko'paytmasik. Bunga mana bu 10 ni kubi nima bo'ladi? 10 ni kubi ko'paytirib 10 ning minus 5-chisi 2 yigizni ko'paytirsam, 10 ni minus 2-chisi bo'lgan daraja qo'shiladimi? Minus 2 degan 1 taqsim 100 degani bu esa 0.01 degan. Tushunarli? Yaxshi. Keyingi savol. 11-chi savol. 11-da yana logaritmlashmi? To'g'ridan to'g'ri hozirgi vaziyatda ham. O'zi sherigi LG x mi? Sen ham LG x qilaver dedi. Chunki kalib choyibman, men LG ga qarab ish paralel desib ketyapman-da. Xo'p, mana bu holatda ham LG x mana bu kasr, mana o'sha kasr tepasi, tushunarli? LG x taqsim 10 ning nimasi? Kvadrat bo'lsa. E'tiborim? Xo'p. Mana vaziyatda oldinga tushadigan bo'lsa, agar LG x taqsim 2 ko'paytirilgan LG x barobar mana bu kvadrat oldinga tushadimi? 2 qo'l sochdim.
LJ bo'linish oldi ayrilish o'tirganmi? X minus LJ 10 bo'ladi. Rozimisizlar? Ya'ni LJ lar asos bir xil, ayrilsa ular bo'lingan bo'ladi va mana bu kvadrat tepa 2 oldingi chiqadi, tepasi chiqib qoladi. Ko'rsatkichning darajasi chiqadi. Xo'p, keyingi vaziyat. LJ ni T deb olsam bo'ladimi? Bo'ladi. T ko'paygan T taqsim 2 turib mana bu joyda barobar 2 T minus 1. E'tibordingmi? T ning kvadrati 2 deb yoqaversam 4 T ochyapmiz bir to'g'ri. Minus 4 mi? T kvadrat minus 4 T plus 4 barobar 0. Nimani eslatyapti? T minus 4 2 ning qovusida kvadrat qissa ko'paytirish. Unaqa variant kelmasa nima qilamiz? Diskriminant qilish kerak. Hop, T teng nimaga? 2 degan javob chiqadi. 0 ni tenglashtirsak chiqarsin. 2 degan javob T hali bu x nimaga tengmiz? T emas. Logaritm asosi 10 asos ko'ra x imiz tengiga 2 gamidi? To'g'rimi? Mana bu 10 ga qo'shadigan bo'lsak x nechaga teng bo'lar ekan? 100 ga. 100 ga. Tushunarli. Keyingi savol. Demak 14-chi savol. Yaxshi savol bu ham. Xo'p. Hozir aytdimki, asosni dedik, mana menga qarab bog'lab olaman, değil mi? Asosda 10 bor. Buning asosi nima bor? Y bormi? Sardarak shu y bor. Aha. X kubiga teng bo'lsam bo'ladi. Y x ni kubiga teng. Mana y mi? Ha. X ni kubiga teng. Nega? Asli bu yoqqa bo'lishib o'tgan bo'lsa? Yo'q. Masalan, x kub chiqaz olsak x dan kub chiqarmasa, xo'p. Baqa kub baqa tushib ketadi-yu. Aha. Keyin x mana Y darajasi kelib qoladi bo'lsa, keyin o'sha uchun yo, x bilan y shundayla qisqarib ketadigan bo'ladi-da, mana x bor. Mana bu x mi? Y ning kubi desak bo'ladimi, demoqchi. X y ning kubi. Ha. Yo, bunaqa narsa-da. Balki boshqa narsa bo'lgan. Bo'lgan ham bo'ldi. O'zi x y kubligi ana o'zi omadli. Nega aytayim? Siz shuncha qiynalib bir narsa deymi? O'zi shunda, mana buni yo'qolib o'tadigan bo'lsangiz, x nimaga teng bo'ladi? Y kubiga, to'g'rimi? Shuni aytmoqchimiding? Tushunarli. Bo'ldi, xolos bog'lab oldim. Bu degani x ni o'rniga yuborib qo'yish mumkin y kubini. Birdan olib chiqib qo'yadigan bo'lsam, x turibdi joyida. Logaritm LJ turibdi. Y ning kubi degan mana bu narsa x ni teskari chiqib qo'yibman. Y ni x o'rniga olib kelyapmiz. Y turibdi joyida, kubi turibdi, mana bu x keldi. Tashqarida LJ y turibdi mana bu joyda, tushunarlimi? Barobar 1000 ga tengmi? Yetib bordim. Tushundingmi, tushunmadingmi? Mana bu x ni hozir bizdan oddiyroq qo'yamiz, mana bu x imiz keldi. Endi ikki tarafini ham LJ'ga qo'yaman, LJ 10 ga qo'yaman. LJ y 3 LJ y barobar 1000 ga LJ 1000 ga teng. Tushunarlimi? LJ lar bir xil asoslar. Tashlab olsam qaytarib beradi. Mana bu narsa ko'rsatkichniki bo'lganligi uchun oldingi tushadimi? 3 ta LJ y ko'paygan LJ y barobar LJ 1000 degani 10 ning kubligi bilamiz, to'g'rimi? Mana bu 2 LJ y dan bir xilmi? Ya'ni 3 t ning kvadrati t t demoqchi, tushunarlimi? T ko'paytir t. Barobar mana bu narsa 3 ga tengmi? Bo'lish qilsam t kvadrat teng 1 ga, t teng 1 ga, t teng minus 1 ga. T nima edi bizda o'z? LJ y. LJ y barobar 1 ga teng. Asosda 10 bor, aslida 10 bu yoqqa o'tsa y nimaga teng? 10 ni birinchisiga teng, ya'ni 10 ni o'ziga teng. Xo'p, keyingisi LJ y barobar minus 1 ga teng. Mana bu 10 agar bu yoqqa o'tadigan bo'lsa y teng 10 ning minus 1-chisiga, ya'ni 1 taqsim 10 ga teng. Tushunarli. Ikkita natija chiqdi. Sizlardan nimani so'ragan? Xo'p, sizlardan so'raganki, y bo'lsa qiymatini toping debdi. 10 yoki 0.1 degan javob bo'ladi. Ya'ni 1 taqsim bu 0.1 degan. Shunaqa? Mana shu ko'rishda javob. Savol yo'q. Yaxshi, yozib olamiz. Demak, J tip ketvordingizmi? J tipimiz juda ham oson, xudo xolos. Ishlab olasizlar bularni. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri belgilash kiritishli misol. Ya'ni kvadrat tenglama ko'rinishi kelib qoladi, tushunarli? Ko'rinib turibdi, ikkalasi ham bir xil. O'z-o'zidan mana bu t desam bu nima bo'ladi? T kvadrat bo'ladi. Demak, mana bu t dedik. T ning kvadrati minus 5 ta t plus 6 barobar 0 ga teng. V7 dan 3 kere 2 deydigan bo'lsam agar, plus 5 ni beryapti, hammasi to'g'ri joyida. Bu t1 t2, bizga t kerak emas edi. Logaritm 2 asos ko'ra x teng 3 ga. Bu degani 2 ga yoqib o'tsa 2 ning kubi bo'lib qoladi. X barobar 8 ga teng. Logaritm 2 asos ko'ra x ila barobar nechiga teng? 2 ga tengmi? 2 ga yoqib o'tadigan bo'lsa
x beraber doğruya teng bo'lganligi. Tushunali? Bu oddiy holat bo'ldi. Javob chiqdi, shuni tugatdinglar. Hech qanaqa aniqlanish sohasi yo'q, boshqasi yo'q. 4 va 8. Nima so'raganmiz, topib qo'yasizlar. Qo'shsa qo'shasizlar, ko'paytirsa ko'paytirasizlar. Tushunali? Tushunali. Bo'ldi. Keyingi holat. Keyingi holat ozgina sal keltirib olish kerak shu holatga, lekin baribir tenglamaga tushadi. Nima qilasizlar? Bo'linma oldin ayrim bo'lib turgan, shunaqami? Mana bu kvadrati bor, o'shancha to'g'ri-to'g'ri qanaqadir chizsinlar. Asos bir xil. Ayrilyapti. Buni bo'lib olaman deb shoshilmanglar. Chunki buni kvadrat bor. Oddiy bo'lganda bo'lardinglar, tushunali? Kvadrat qanaqa qilasizlar? Bu degani logarifm ikki asos ko'ra. Kvadrat oldingacha qo'ymanglar, shoshilib. İki asos ko'ra bo'lish degan x minus logarifm 2 2 bo'lib turgan bu. Tashqarida mana o'sha kvadrat. Alohida u kvadrat. Logarifmning kvadrati butun ifodaning kvadrati bo'lib qoladi. Tushunali? Minus ko'paytmamiz. Logarifm 2 u 4 qo'shilgan logarifm 2x bo'lib turganmi? Ko'paytma, to'g'rimi? Baribir chiqdi. 2x o'z-o'zidan t lik ko'rinib qoldimi? T minus nimaga teng? 1. Mana bu narsa 1 ni beradi, qovsa kvadratda. Minus mana bu narsa 2 ni beradi, to'g'rimi? 2 ni kvadrat degan 2 oldiga tushadi. Plus t baribir 3 ga teng. Ochib chiqamiz. T kvadrat minus 2t t plus 1 qissa ko'paytirish formulasi. Minus ta'sir qilsinchi kerak. Minus t baribir 3 ga teng. Demek t kvadrat minus 3'te t bo'ladi jami. Xo'p, mana bu narsa minus 1 ga teng. Bu yoqqa o'tsa minus 4 chiqadimi? 3imiz. 4 kere 1 deb turaman. Hali bo'la t plus 3 ni berish uchun buni minus qilib qo'yishim kerak. Bu t 1, bu esa t 2. T imiz nima edi? Logarifm 2 asos ko'ra nima edi? X mi? Barobar 4 ga teng. X topish uchun bu yoqqa 2 ni olib o'tsam 2 ning 4-tinchisi, ya'ni 10 6 ga teng. Logarifm 2 asos ko'ra x teng minus 1 ga, mana bu ikkiga qo'tadigan bo'lsa x barobar 2 ning minus 1-tinchisi, ya'ni 1 taqsim 2 ga teng. Tushunarli? Tushunarli. Hech qanaqa aniqlanish soha buzilmaydi, hammasi musbat, joy-joyida. Tushunarli? Demak, mana shu tipni yurasiz, unaqa qiyin emas, jiddiy tip. Sizlarga yengilroq tip mana shu holat hozir. Va oxirgi tipimiz qoldi, xudo xohlasa hash tipimiz, bu grafik usul. Hozir o'shamni tanishamiz. Savol yo'q, bundan yozamiz. Demak, hash toifaga e'tibor beramiz. Hash toifamiz grafik usuldan iborat edi. Grafik usul nima degan o'zi? Grafik usulda ko'pincha ikki xil funksiya beriladi. Bittasi logaritmik funksiya ekan, bittasi chiziqli funksiya. Ya'ni ikki xil oilali funksiyada bular, ikki xil tipdagi funksiyalar. Savolda nima deydi? Nechta yechimga ega deydi. Yoki qanday yechimga ega, ko'paytmasi nima deb savol bermaydi sizlarga. Shunchaki nechta yechim deydi. Bilib qo'yinglar, ikki xil funksiya keladimi yoki bir nechta funksiya keladimi, o'zi umuman funksiyalar beriladigan bo'lsa, har xil funksiya bersa va ular nechta yechimga ega desa, ularga shartda grafik chizish kerak. Grafik chizsanglar, grafik nechta joyda kesishib qoladigan bo'lsa, shuncha yechim bo'ladi, tushunarli? Grafiklar kesishganiga qarab aytamiz biz. Demak, mana bu holatda logaritmik funksiya LG asosida 10 bor, ya'ni 10 ning logaritmi bo'lganligi uchun asos 1 dan katta bo'lgani uchun logaritmik funksiya o'suvchi bo'ladi. Asimptota degan narsa bo'ladi desizlar bo'lsa, ya'ni mana bu holatda x katta bo'lsa minus 1 dan, to'g'rimi aniqlanish sohasi? Minus 1 degan nuqtadan oshiymanda shtrixlab olaman. Ya'ni mana shundan chapga o'tib ketmasin grafik. Mabodo minus 1 dan bu yoqqa o'tib ketadigan bo'lsa grafik minus 2 ni olsa misol uchun. Minus 2 ni olib kelsa mana bu ko'rsatkich nima bo'lib qoladi? Minus bo'lib qoladi. Ana o'shaning uchun ham chapga o'tib ketmasin chegara qo'yib qo'yamiz. Endi grafik qanaqa tipda bo'ladi? Grafikimiz o'suvchi bo'ladi. Ya'ni x ga hozir 0 tanlasam, ko'rsatkich 1 bo'ladi-da, ko'rsatkich 1 bo'ldi degani butun logaritm 0 bo'ladi degani. X ga 0 desam javob ham 0 chiqdi. Grafik mana bu ko'rinishga ketadi deysizlar bo'lsa. Mana shu ko'rinishga ketadi. Logaritm funksiya. Pastga qarab kamaydi, lekin shtrixga tegmasin. İkinci vaziyat, buni grafik tayyor bo'ldi. Mana bu chiziqli funksiya. Mana bu oldidagi k koeffitsient musbat, ya'ni plus ishora, bu o'suvchi funksiya. Ozod hadi minus 1, ya'ni minus 1 dan o'tishligi aniq ekan va u funksiyamiz o'sib ketadi tepaga qarab. Ya'ni mana bu vaziyatda. Mana bu ko'rinishda bo'ladi funksiyamiz. Bu grafik pastga qarab tushib ketgan. Bu tekis to'g'ri chiziq. Kesishgan joy mana bu bitta yechim va mana bu kesishgan joy ikkita yechim. Sizlar chalg'ib qolib mana bu joylarga adashib qolmanglar, to'rtta ekan, tushunarli? Faqatgina grafiklari kesishgan joyni tushunglar. Mana bu koordinata bilan kesishgan joyini emas. Tushundinglarmi? Bo'ldi. Demak, nechta yechim bor ekan? Ikkita javobimiz bor ekan. Tushunarli? Bo'ldi, javob chiqishlab o'tirish shart emas. Bizga qanday javob bor? 1mi, 2mi deb savol bermayapti. Nechta deyapti? 2ta bo'ldi. Tushunarli? Keyingi holat. Juda ham chiroyli savol, mana 4-chi savolda, ya'ni bittasi logaritmik funksiya, bittasi esa ko'rsatkichli funksiya. Nima ish qilasan desa, hozirgi vaziyatda eslab qo'yinglar har doim. Biror bir funksiyani ikki xil funksiya deyapmiz-ku. Bittasini chap tomonga, ikkinchi funksiyani o'ng tomonga yig'amiz. Ya'ni holat shunaqa bo'ladiki, ikkita funksiya ajratish kerak ikki tarafga ham, tushunarli? Ko'rinishi. Logaritm
3 asos skora x'nin kubu beraber 515 minus 2x'nin kvadratı. Çınarlı? Yani çarpken. Bana logaritmik funksiyon, bana kosakçılık funksiyon korunuşu. Şimdi. Hop, bana bunu 512 desem plus 3. 3, 3. Bu cevap 3'e geliyor. Zaten size de ben. Şuradan şöyle kanaka var. Hadi. Bana 512 işlesem, dediğim çınarlı derse bu kolarken. Bana. Asos işimiz, sizlerin grafiğimiz kanaka böyle. Hoş. Mana bu logaritmik funksiya asosi birdan katta, demak funksiya aniq o'suvchi. Mana bu x 0 dan katta bo'lsa, 0 dan katta degan shart, mana bu shtrix ustiga tushib qoladi, chiziq ustiga tushib qoladi. Boya -1 dan katta degan-ku, mana bu yoqqa tushdi, -1 dan chapda oldi. Bu 0 dan kattasi, bu graf bu yoqqa chizildi, 0 dan katta sonra bu tarafda. Demak, grafimiz mana bu ko'rinishda ketadi-da. Endi x kub nimani bildiradi bizaga deydigan bo'lsa, x kub sanga deymiz. Mana bu vaziyatda funksiyaning grafik tikanroq chiqishini bildiradi. Yani aslında bana bu 3 aldığında düşerdi. Aslında bana bu halette de çıkan netice 3 mertte kattırağı olup grafik tikirağı olsaydı. Çünkü 6'da grafitin grafiğin tikirliğini yok ki sen ilgilenme olup çılmadır hem zeyi. Çünkü antre olalım. Bu oldu. Ama şimdi bunu grafik tayyor. Demek bana bu 3. ayını bakmaya dersemezse ki. Kimi halet? Lekin bana ziyade tabi. Eğer bana bu adı bana bu kvadrat olalım. Bu sayede grafik başka çok olalım. Yani grafik bir taraf kimsizlik olalım. Çalık olmaya başlayalım. Kvadrat olduğu için rahat dur. Ama bu adı değil. Bunu çizilirken, ikiye kopyalarken, tikrağı bularken de oylamayalım. Kvadratta x, menfisine varışı mümkün değil. Yokken çizilip kalan şey yapaydı. Çünkü x ki ahamet bulmaya kalmadı. Plus minus. Çünkü kvadrat müsbahtı verir. Çünkü onu kere ayırtacağımız. Hop, bana bu vaziyette. Hani 515 tuttu bunlarsa. Bana bu 2 uzun asılı olsa çünkü sürekli minus, ayrıla adı değil minusu varlığı için kemiyat funksiyonumuz. Kanak olay grafiğin ise uzun korsakçı funksiyonun grafiği kanak olay. X'ye. 0 beradigan bo'lsam agar 0 ning kvadrati 0 2 0 ning darajasi 1 ga teng. 515 dan 1 ni ayirsam 514 degan javob chiqdi. X ga 0 qo'yganimda 0 qo'ygan. 514 degan juda ham yuqori bitta javob chiqargan uzoqdan. Keyingisi x ga 3 tan deydigan bo'lsam agar, masalan 3 tan desam yaqinroq keladi-da. 3 kvadrat 9, 2 ning 9-inchisi 512 ga teng. 515 dan 3 degan javob chiqdi. X ga 3 tanlasam, uni ham javobi chiqadi. Tushunarli? Masalan, mana bunaqa qanaqa keskin deb. Xolos grafik mana bunaqa o'chirgan. Pastga qarab ketar ekan, bunday bo'lib ketar ekan. Tushundira oldimmi? Pastga qarab x ga yaqinlashadi, lekin teg olmaydi. Grafik kesilganda mana bunaqa chizilardi aslida. Ko'rsatishga mana bunaqa chizilardi. Bunday chizilardi pastga qarab. Teg kesib o'ta olmasdi. Endi shu faqat tikroq, nega 515 borligi uchun-da. Xo'p, keyingi holatda endi. Bu grafikda jami kesishgan joy bitta mana nuqta ekan. Chunki bu pastga qarab tushib ketadi, bu tepaga qarab ketib qo'yadi. Buni davom pastga qarab ketgan, buni tepada ketgan. Demak, ayrilgan holat qaychiga o'xshab turibdi. Mana bu kesilgan joyi bitta javob borligini bildiradi. Tushunarli? Bo'ldi. Keyingi vaziyat. Mana bu logaritmik holati juda ham yaxshi bo'lgan holatda modul chalg'itib qo'ymasin. Diqqat bilan qarab turing. Bu holatda o'zim bilganda kelishuv modulni yo'q deb o'ylaydi, chunki modulga hali tushunmayman-da. Tushunarli? Nima ish qilasan desa, bo'ldi bo'lsa uch funksiya. Mana bu holatda mana bu to'g'ri ketadi, ya'ni grafik mana bu ko'rinishda bo'lib ketadi, to'g'rimi? Shu holatda bo'ladi. Ya'ni nima ish bo'ladi? Buni grafik tayyor, xuddi mana bular singar o'syapti, tushunarli? Va mana bu funksiya k'si manfiy bo'lganligi uchun kamayuvchi funksiya bo'ladi va kamayuvchi funksiyaning grafigi to'rdan o'tishi kerak ekan, chunki ozod xat to'r, tushunarli? Pastga qarab nima qiladi? Kamayib ketadi. Kesishgan joy mana bu joy. Bu to'g'ri chiziq, bu esa egri chiziq, ajralib ketadi ikki tarafga. Demak, boshqa kesishmaydi bular. Nechta tarafga kesishib qo'yadi? Bitta, demak, bir dona javob bor, tushunarli? Endi hozirgi vaziyat e'tibor beringlar. Endi shu vaziyatda mana bu grafikning moduli borligini bilaman endi men. Moduli bor edi. Modul degani hech qachon minus javob chiqarmaydi degan, to'g'rimi? Agar grafik sho'rli mana pastga tushib ketdimi? Pastga tushdi degani minusli javobni oladi degan gap bo'lib qoldi modul. U xatolik beradi. O'sha vaziyatda modul sinadida tepaga ham sindirib qo'yadi. Ya'ni mana bu grafikni pastga qarab tushib ketdi, pastga qarab tushib tushgan. Shu tepaga qarab sinadi, hamda qo'yib qoladi. Y ga o'qiy yaqinlashadi, lekin y ga teng olmaydi. Mana bu o'cha ana o'shani mana joydan kesib chiqyaptimmi? Nechta javob bo'lar ekan? Ikkita javob bo'lar ekan o'sha vaziyat. Mana shu joy chaltadigan joy, tushunarli? Modul grafikni sindirib berar ekan tepaga. Qaysi holatda? 0 dan tepasiga sindiradi, tushunarli? Savol yo'qmi? Yo'q. Yaxshi, keyingi holat. Mana bu kvadrat tenglama ko'rinishiga kelib qopti. Mana bu tarafda kvadrat tenglama, mana bu joyda logaritmik tenglama, mana bu yoqda x aralashib qopti. Shart x nima qilaman? Chapga o'tib, kvadrat tenglama bir tomonga, logaritm bir tomonga yig'ib olaman, tushunarli? X ning kvadrati plus 8 plus uzr minus 6x qo'yamiz. Minus 6x qo'shilgan 8 barobar logaritm 2 asosiga ko'ra x plus 1 ko'rinishda bo'ldi. Xulosa qilaman. Bu vaziyatda kvadrat funksiyam o'suvchi va
x 0 v 7 yig'indisini, ya'ni 6 ni yarmiga teng bo'ladi. X 0 3 bo'lgan ekan. Taxminiy ko'rishni chizmoqchiman. Xo'p, 3 bo'ladigan bo'lsa, agar x 0 ni olib kirib qo'ysam, y 0 chiqarmadi. X 0 ni olib kirsam 3 kvadrat 9. 9 8 ni qo'shsam 17. 3 bilan qolib qolsa 18. 17 dan 18 ni ayirsam y 0 minus 1 bo'lgan ekan. Tushunarli? Endi vaziyat qanaqa bo'ladi? Grafikim taxminiy ko'rinishi 1 2 3 bo'lgan, mana bu joy minus 1 bo'lgan. Mana shu kesishgan joyi parabolaning uchi bo'lgan, to'g'rimi? Funksiya ham o'zi uchi bo'lgan. Va taxminiy ko'rinish ozod xati 8 ga teng teparoqni o'tgan grafik mana bu shaklda bo'lgan. Tushunarli? Endi grafik shunaqa bo'lgan ekan aslida. Keyingi vaziyat mana logaritmik funksiyani. Bunda ham sho'rlikli asimptota bor. Ya'ni o'tish mumkin bo'lmagan chegaralari bor buni. Qanaqa chegara desa, x nima bo'lsin? X katta bo'lsa minus 1 dan chunki ko'rsatkich. Minus 1 degan chizig'i ham bor deb o'ylaydi. Mana bu joy. Mana shuni o'tib ketmasin grafik deb. Buni grafik parabola o'tishi mumkin, lekin logaritm o'tolmasin, tushunarli? Xo'p. Shu vaziyatda grafikni mana bu joydan shtrixlab qo'yishingiz mana bu joydan, xullas o'tishi mumkin emas. Endi nima qoldi mana bu holatda? Funksiya o'suvchimi? 2 2 dan o'tadi. Ya'ni mana bu holatda grafik taxminan mana bu ko'rinishda o'tib ketadi. O'z-o'zidan ma'lum bo'ldiki, bu yoqqa tushamaz, pastga tushamaz ekan. Demak, kesishgan joy bitta mana bu joy va mana bu ikkinchi nuqtamiz. Parabola bilan logaritmik funksiyamiz 2 tumanli nuqtaga ega. Demak, jami 2 yechim bor. Tushunarlimi? Demak, logaritmik tenglamani mana shu joyda tugatsak bo'ladi. Uyga kelsak, hammasini ishlaymiz. Keyingi darsda xolis logaritmik tengsizlikni boshlaymiz sizlar bilan. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.